Президент Владимир Путин 31 декабр куни имзолаган янги қонунга кўра миграция қонунчилигини бузган муҳожирнинг Россияга 10 йил давомида кириши тақиқланади. 12 январдан кучга кирадиган ушбу қонунга кўра, агар муҳожир Россияда бўлиш муддати тугагач ноқонуний равишда 270 кундан ортиқ қолган бўлса, унга 10 йиллик тақиқ қўлланади. Агар муҳожир 180 кундан 270 кунгача Россия ҳудудида ноқонуний юрган бўлса, унинг 5 йил давомида ушбу мамлакатга кириши тақиқланади. 10 йилгача кириш манъ этилади, ким кўп нима бузган бўлса Россияда yurishdi. 6 oydan ko'p yurgan bo'lsa, 5 yilgacha, 6 oydan 9 oygacha bo'lsa, 7 yilgacha, undan ko'proq bo'lsa 10 yilgacha Rossiyaning qutuliga qo'ymaslik degan yangi qonunga qo'l qo'ydi 31 dekabr yangilarga qarshi. O'zbekistonda bo'ldi. Dedi yangi tartibni o'rgangan yurist Moskvadagi vatandosh o'zbeklar jamiyati rahbari Usmon Baratov. 1 yanvardan kuchga kirgan yana bir yangi tartibga ko'ra Rossiyada ishlamoqchi bo'lgan xorijlik rus tili, Rossiya tarixi va qonunchiligi bo'yicha imtihon topshirishi shart hisoblanadi. Muhojir imtihondan o'tgan haqidagi maxsus sertifikatga ega bo'lsagina Rossiya hududida ishlash huquqiga ega bo'ladi. Yangi yildan kuchga kirgan yana bir tartibga ko'ra mehnat muhojiri Rossiyada ishlash uchun patentni 1 oy muddatga oladi va uni 1 yilgacha uzaytirishi mumkin. Bo'ladi. Muhojir ishlash uchun patentni Rossiyaga kirgandan boshlab 30 kun ichida olishi lozim. 1 yildan so'ng muhojir patentni yana 1 yilga uzaytirish huquqiga ega. Shundan so'ng u Rossiyani tark etishi lozim. Lekin qonunga ko'ra muhojir Rossiyadan chiqqanining ertasiga qaytib kelish imkoniga ega. Yana bir yangi tartib. Yangi yilning 1 yanvaridan MDH davlatlari fuqarolari Rossiyaga faqat xorijiy pasport bilan kirishi mumkin. Rossiya Tashqi ishlar vazirligining rasmiy saytidagi ma'lumotga ko'ra, bojxona ittifoqiga a'zo Qozog'iston va Belarus fuqarolariga ushbu tartib qo'llanilmaydi. Rossiya Federal migratsiya xizmati rahbari Konstantin Ramadonovskiyning matbuotga bergan ma'lumotiga ko'ra, Qirg'izistonning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilish harakatlari olib borayotgani uchun qirg'izistonliklarga ham bu tartib qo'llanilmaydi. May oyida Qirg'izistonning ushbu ittifoq a'zosiga aylanishi kutilmoqda. Rasmiy ma'lumotga ko'ra, Ukrainadagi ichki siyosiy vaziyat bo'yicha ukrainaliklarning ham ichki pasport bilan Rossiyaga kirish imkoniyati hozircha saqlab qolingan. O'zbekistondan tashqari MDHdagi deyarli barcha davlatlarda ikki pasportlik rejim amalda bo'lib, fuqarolar o'z mamlakati hududida ichki pasport bilan yuradi, chet elga chiqish uchun esa xorijiy pasport olishi lozim bo'ladi. O'zbekiston viza tartibi bo'lgan xorij davlatlariga chiqayotgan fuqarolar uchun chiqish vizasini joriy qilgan. Lekin Rossiya bilan vizasiz bordi-keldi bo'lgani uchun ushbu mamlakatga borish uchun o'zbekistonliklar chiqish vizasi olishi shart bo'lmaydi. Yurist Usmon Barat ga ko'ra, ayni shu bois Rossiya joriy qilgan yangi tartib o'zbekistonliklarga taalluqli emas. 1 yanvardan yangi qonunchilik kuchga kirdi. Rossiya Federatsiyasiga chet ellik fuqarolar faqat biologik pasportdan kirishga mumkin degan. SNG ba'zi davlatlar ichki pasportdan kirish mumkin edi. Ya'ni misol Tojikiston va shunga o'xshash davlatlar ichki pasportdan kirishar edi. Endi mana O'zbekistonga kirsak, O'zbekistonda alohida zagran pasport bilan chet el pasporti yo'q, ikkalasi yagona hisoblanadi. O'shaning uchun O'zbekistonga bu Rossiyaning yangi qonuni taalluqli joyi yo'q. O'zbekistonning pasporti samosaba avtomatik zagran pasport hisoblanadi. O'shaning uchun biz O'zbekiston fuqarolar bemalol oldin qanaqa kirib yurgan bo'lsa shunda kirib yuraveradi Rossiya Federatsiyasiga. Rossiya Tashqi ishlar vazirligining bildirishicha yangi tartib davlat chegarasini kesib o'tish bo'yicha yagona qoida joriy etish va migratsiyaga nisbatan nazoratni kuchaytirish maqsadida kiritilgan.